Bolalar ham yo'q tayyormi? Shogird balla. Hamma yo'q tayyor Muhammadjon. Makroning tayyormi? Qadrdon assalomu alaykum. Bu uyda video kontent qilmaganimizga ham bir 45 yil bo'ldi shekilli. Bir narsa qilaylik. Endi bu studiyani nima uchun qurganmiz? Assalomu alaykum. Bu Farg'onadagi studiyamiz. Ko'pchilik ko'rganlar bu Moskvaga yana ketdingizmi deb kommentar yozib qoldilar. Yo'q, Moskvaga ketganmiz yo'q. Bu Farg'ona shaharda. Ko'rib turganingizdek, kichkinagina studiyachamiz. Bu xotiralarni eslatadi bu narsalar. Har bir erishgan narsalarimiz. Mana bunisi Qirg'izistonda bo'lgan festivalda birinchi o'rinda olganmiz. Mana Sultan Raevni o'zi nima qilishgan. Kafemayada Brilliant 2021-yilda eng yaxshi Saturn'niki Igor Viktorovich Juralov podarka qilgan. 2022-yili eng yaxshi YouTube bloger Shehbor Nishonov. Bu tarafda ham o'sha festivallarda olgan medallarımizgacha turibdi. Har bir narsa bu qadrli. Shehbor Nishonov sertifikat. Bu tarafda 2 millionta bo'lganimizni olganmiz. 2022-yili YouTube sohasida, ya'ni o'sha O'zbekiston blogerlar ichida, food blogerlar ichida eng birinchi YouTube knopkani, ya'ni tilla knopkani o'zi biz olganmiz. Alhamdulillah, albatta sizlarda o'rnlaring katta. Kumush knopkani 2021-yil 1 yil nazarga qaytsa 2021-yil Moskvada ishlab yurgan paytimizda olganmiz. O'sha paytda bitta tarvuzni so'yib, Botirali men Fayzdan nishonlaganmiz. Ko'p narsa bor endi. Xullas, qadrdon, sizlarning ham hissalaring katta, Alloh rozi bo'lsin. Qo'llab-quvvatlab, podeshka berib. Yaxshi almatsam bo'ladi. Podeshka berayotgan obunachilar qo'l ko'zdan dard ko'rmasin. Yaxshi insonsiz. Bugungi video kontentimiz bu bolajonlar makroyimiz deyishdi va uydagi bor narsalardan foydalanyapmiz. Kommentarlar ko'rib chiqdik. Makrondan bir shirin taom tayyorlanadigan uchun mehmonlarga ham bu zo'r bo'ladi. Qani ketib tanishtirib o'tamiz. 1 kilo makron, yarim kilo go'sht, 2 dona bolgarskiy, 1 dona qizilidan, 2 dona piyoz, 1 dona sabzi va 400 gram sir kerak bo'ladi. Mana shular bilan ideal taym qilamiz. Va albatta tomat kerak bo'ladi. Bu kichkintoylarimiz ham mana shu video olsak yugurib yig'lab kelib oladi. Tushaylik deb. Endi noiloj nari Soliha o'ziga farqi yo'q kelibdi mana. Tabriklaymiz. Bir ajoyib taom tayyorlaymiz birga. Kuzatishni davom eting. Qani ketdimiz. Onayning gurmani hozir ishlayotgan narsa buzildi, ko'ryapsizmi? Arzon tovar baribir yaxshi basda. To'g'risi, bu yomonlarga ham yo'q. Ishlatgan bo'lsa 2 marta ishlat. Mayli, mesrovkadan chiqaramiz. Mana o'zi biz Jaydar mesrovka. Yanchib tashlaydi. Qiyma tayyor. Ana endi sabzavotlarni kerakli kubik formulasida to'g'rab olamiz. Buni ozgina pastroq tomat bilan qovuramiz va bu sabzavotni ham ozgina tomat bilan qovurib turib, hozir makaronni, makashkani u qaynashga qo'yib qo'yamiz. Mayda qilib kubik qilamiz. Hammasi yo'q. Yo'qotasan makronlar yumaladi hammasini. Bilachi nima keragi bor? Yo'qotadimi? To'g'rimi Muhammadjon? Zo'r yo'qotish uchun kuch kerak, sabr qilish kerak. Sabrli bo'lish kerak. Ho. Sabzini ham mayda qilib ko'paytirib turamiz.
Qot pishirmasdan oldin sabzavotni yeb tugatishyapsan vijdonsizlar. Tak. Xonaga sarchamadingmi? Voy voy voy. Keling. Aha. Ye. Soliha bu reklamani va eshikni o'ylashodi. Bu bannerligini bilib qolishdi. Olaylar. Qani? Bismillah. Bilib qoldi. Birinchi pishdi. Tabiiy gilos kompot. Bu kafeni shomda o'zimiz qaynatib, o'zimiz upakovkalaymiz. Makaronni qaynatishga olib qo'yamiz. Uni solmaymiz vijdonsiz. U alohida. Uni solmaymiz. Tuz solib, oddiy qaynatilgan suvda al dente qilib qaynatib olamiz. Bu pasirovkani boshlaymiz. Bismillahirrohmanirrohim. Allohim o'zimizni yorug'. Pasirovkalarda ozgina qo'rib olamiz. Keyin go'sht qo'ramiz, tomatni berib ideal tayyor qilamiz. Makaronimiz ag'da qaynayapti, lavrovli solib, tuz solib, cho'yla qilib past qo'yamiz. Al dente qilib suvni qaynatib olamiz, peremishal qilib, ozgina sir bilan duxovkaga po'rsat tiqamiz. Bismillah. Qayerdan ushlab keldi? Bilibmi? Bilmasdanmi? Kechirim so'rang endi. Beni qoldi. Olagayni qilib. Yerga chachtirsan ham terib olaman men, xo'pmi? Ketdi, bismillahirrohmanirrohim. Bolgarskiy birinchi tushlar. Buni hidi aramasi zo'rda. Bolgarskiy qaysi birini? Ko'kini. Ha? Yupqa po'chadi hidi zo'r. Bu narsaga qo'shsangiz ham impala qiladi. Seni ham olyapti. Üç osh qoshiq. Qani, qadrdon, mana shu qovur tomatni 3 minut qovurganingizdan keyin mana haligi sous formulasi keladi-da. Ana endi biz go'sht qovuramiz. Bismillah. Tabga ko'ra tuz solsak-a? Ol. Kartoshka deyman, makaronni mana zo'r qilib tuzi, lavrovlisi hamma yo'q joyida qaynatib oldik. Bu qaylashimiz sababi nima? Bu kunduz sig'igan zo'r taomda. Buni sovigandan keyin qirqib yo'rasiz, tushundingizmi? Tort formulasida, ya'ni pirog formulasida bo'ladi. Bu peshmet bo'lishi kerak. Qosib bo'laymiz. Ha? Şöyle yaptık ya. Bitti bu. Böyle düştü. Bir otursun. Video olamaz. Bir otursun. Ya. Начинка deyarli tayyor. Wow.
Yotgan. Tursin, videoni olamiz. Shpakilovka. Shukay sulu. Ha? Nima? Ha? Yozgi mazali taom bu. Sovuqni yesiz ham bo'laveradi. Muhammadjon Solixa, tushundilarmi? Chichash qoldi-ku. Ha, shoshmay tur, hammasi yetkazamiz. Yetmasa. Hali kunduz sig'ida, voy yog'lama bo'lib ketibdi, deydigan ovqat basda bu, mazza qilib. Ko'rishyapsan Solixa? Yaxshi ketyaptimi yo'q? Yoqmasa aytinglar, xo'pmi? Yo'qmadi deylikmi? Men alatilik bilan yeb qo'yaman. Qayerda? Alatilik. Xaladelikda. Xaladelikman. O, xaladelikga ham yetib olmaydi, Sobir akam urib yuboradi buni hozir. Xaladelik bas. Nima deymi? Haligi g'alatiligida ham yeb yuboraman. G'alati bo'lsa ham yeb yuboraman. Yaxshilab shpakilovka qilasiz. Shpakilovka totganmisiz? Malyarchilik qilganmisiz? Pishgan yo'q, hali shoshilmaydi. Chiroyli qilib aspalasini tekis qilib olamiz. O'zingiz yoqtirgan eriydigan sirdan foydalanasiz. Yo'q, temay tur, Muhammadjon, yeymiz hozir birga. Zo'r bo'ladi, shoshmay turing. Hozir biz sirni o'zingizmi? Yo'q, hozir yeymiz. Yeysizmi axir? Hozir yeysizmi? Yo'q. Yetmasa yana kelasiz-a? Ha? Yetmasa nima qilamiz? Qoldi. Yetmasa sani sop qo'yamiz. Qolmabdi. Ey. Yetmasa keyin yana xaladelikda olib keyin yana kiramiz. Xaladelikda yo'q, xaladelik. Sirdo'da sani sop qo'yamiz. Qolmaganmiz. Pishib qo'yasizlar. Mana nechi. Dada, men ham solish bo'lay. Yo'q, temay tur bratchika. Manchi. Bir xilchisini yo'q, temay turish. Hadi barita ham qo'ying. Ha. Shoshmay turish. Zo'rg'a turishini, ha? Zo'rg'a turishini chichachi. Ol, mayli. Tak, duxovkamiz. Yoniqmi, o'chiqmi? O'chiq. Siri erigungacha. Bir gideta 20-25 minutga qo'yib qo'yamiz. Qani qaysi holat bo'lar ekan? Lekin tavsiya qilaman, albatta tatib ko'rasizlar. Sovigandan keyin ham, men tushunyapsizmi? Kesib poqqilatib turaverasiz. 20-25 daqiqa. Bismillahirrohmanirrohim. Qo'y go'sht oshlardan ko'ra yozdi bunaqa bu ham salqin taomda sovigandan keyin mazza qilib iste'mol qilasiz. Qadrdan yaqinlashtiring. Bismillah. Halot kelsa ham bo'ladi, qaynoq qilsa ham bo'ladi. O'zingizga bog'liq. Lekin ikkala taraflama zo'r ketadi. Bodring ushaolmay metlarda. Bodring pomidorlarni to'g'ri qilib olsangiz, temay tur. Mana qadrdan qarang. Birinchi beshta dada. Do'stim Diago uchun mana. Bir dunyo yeysan. Dona makroni. Sosdan cheginda. Achchiq bor. Bu imini go'shtlar uchun, ha? Qo'yiq taomlar uchun. Bismillah. Makron yemayman, makron men umuman yemayman degan qadrdonlarga tashlab qo'ying. Osh temay shuni yeydi ko'rasiz. Yozda jazirama kunlarda o'zingizni asrab yuring, qadrdon, salomat bo'ling. Qo'l ko'z dab ko'rmasin. Farzandsizlarga yaratganing ham farzand ne'matini bersin. Barcha dard egalariga shifo bersin. Qadrdon, yaxshi inson, salomat bo'ling. Qo'llab turing. Biz chetdamiz.